O'nlab yillardan beri bo'hronlar ichida bo'lgan mamlakatda osoyishta lahzalar. Yaqindan beri Afg'oniston bo'ylab zo'ravonliklar kuchaydi. Ammo hamon uning tabiatini ko'rishga keluvchilar bor. Go'zallik shaydolari xatarni pisand qilmaydilar. Shu bois sayyohlardan biri afg'onlarni hayratga soldi. Yigitlar, nima gaplar? Men Kobulda Afg'onistondagi mehmonxonadaman. Amerikalik bloger Drew Binsky ehtimoliy xatarlardan ogohlantirilishiga qaramay, 2 hafta davomida mamlakatni kezdi. Welcome to Afghanistan. Afg'onistonga xush kelibsiz. U o'tmishda Taliban tayanchi bo'lgan Qandahorga bordi. Shaharma shahar kezarkan Drewga mana bu afg'on yigiti yo'lboshchilik qildi. Shunday qilib, biz hozir bir paytlar Usama bin Laden va Taliban rahbari Mulla Umar turgan hududdamiz. Ammo keyingi paytlar bu yerda ommabop bo'lgani anorzorlardir. Afg'onistonga o'tgan yil bor yo'g'i 7000 sayyoh kelgani qayd qilingan. Ko'plab hukumatlar Afg'onistonga bormaslikni maslahat berishadi. Dunyoning har bir mamlakatiga boradigan odam sifatida menga juda kam joydan yaxshi taassurotlar qolgan va ulardan biri Afg'onistondir. U Afg'oniston bo'ylab kezar ekan, tarixi, madaniyati, taomlari, turmush tarzi va odamlarni o'rganadi. Va afg'onlar ham o'z eshiklarini ochib uni xush qarshi oldilar. Orqamda butun boshli Hirot shahrini ko'rishingiz mumkin. Ayni damda men buyuk Jahongir Aleksandr yashagan shaharda tentirab yuribman. Outstanding nature here in the Afg'oniston markaziy viloyati Bamiyonda tabiat nihoyatda go'zal. Druning BBC'ga aytishicha, u o'z ko'zi bilan ko'rgan Afg'oniston matbuotdan o'qib bilganlaridan mutlaq farq qiladi. Assalomu alaykum. How are you? I feel like it's my duty. Bu yerga kelib 30 millionlik aholi yashaydigan yerda aslida nimalar bo'layotgani haqidagi hikoyalarni so'zlab berish mening burchim deb bilaman. Ular har kuni maktabga borishadi, tirikchilik uchun pul topishadi. Och qolsa taom yeydilar. Do'konlarga savdo uchun ketishadi. Bu yerda hamon aql bovar qilmaydigan hayot davom etmoqda. Ammo u ta'riflayotgan Afg'oniston ko'plar, jumladan zo'ravonliklar kuchayib borayotgan mamlakat bo'ylab safar qilishlari mushkul bo'lgan afg'onlar uchun ham begonaroq bo'lishi mumkin.